Xabaringiz bor, muborak Ramazon hayiti munosabati bilan O'zbekiston prezidenti 100 nafar mahkumni af etdi. Ulardan 12 nafarini chet el fuqarolari, 4 nafarini 60 yoshdan oshgan erkaklar, 6 nafarini ayollar tashkil etadi. Eng e'tiborlisi ozodlikka chiqqan shaxslar esa muborak hayit ayyomini oila a'zolari bilan birga kutib olishdi. Xalqimizga xos kechirimlilik, bag'ri kenglik ayni ulug' ayyom kunlarida yanada bo'y ko'rsatadi. Davlatimiz rahbari farmoniga asosan Andijon shahrida istiqomat qilgan Habibullo Ismoilov ham af etilib oilasi bag'riga qaytdi. 16 yilga ozodlikdan mahrum qilingan Habibullo qilmishi uchun chin ko'ngildan pushaymon bo'ldi. Ikki barobar quvonch bag'ishladi ham, mashhur ro'zani sharofati ham shu farzandimizga kelib kelishi. Shu yomon kunlar ortda qolgani rost bo'lsin. Bundan buyoq hamisha bir yaxshi kunlar ko'raylik. Orzuyimiz shuni ham bir farzandini qo'limizga olib, mashlar orzu havasini ko'rish niyatimiz. Farmonga muvofiq ozodlikka chiqqan har bir fuqaro uchun mahalla fuqarolari yig'ini faollari, sektor rahbarlari, mahalliy hokimliklar tomonidan alohida e'tibor beriladi. Xususan salomatligini nazoratga olish, ishga joylash, mahalla ko'yida o'z o'rnini topish kabi barcha zarur choralar ko'rilmoqda. Onam orqamdan ko'p qiynalib bordi-da, borar edi, boshqa qilar edi. Har kelganda yig'lab-yig'lab ketar edi. Endi mana shu kunlarni ko'ra olmaganiga qattiq o'zimni afsus qilaman. Shu biz shu ozodlikka chiqqanimizni ko'ra olmasdan o'tib ketdi, qiynalib. Shunga afsus qilaman, haqqlarga duo qilamiz. Kelishimga mana mahalla o'zini bag'riga oldi. Mana nima hayit namoziga to'g'ri kelib shunga af bergan ekan. Shunga chiqdik, hayit namozini billa jamoat bilan billa qo'shilib masjidga borib o'qib keldim. Oyazimxon ona Mirzajonova Dilbanda Iqboljonni ozodlikka chiqarilgandan quvonchda. Bizga bu bayram qo'shaloq keldi. Xalqimizga xos kechirimlilik, davlatimiz rahbarining af etish to'g'risidagi farmonini eshitib quvondim, deydi ona izor. Hayit arabasi keldim. Ota-onam yoniga keldim, farzandlarim yoniga keldim. Muhtaram prezidentimizga katta rahmat, mana bizga ishonch bildirib af etdi. Xudo xolasa ishonchlarini oqlaymiz. Xudo xolasa. Xursandman katta. Nihoyatda cheksiz xursandman. Namangan shahrining Obod mahallasida yashagan Abdulla Hasanov 2019-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-moddasi bilan 3 yil 2 oyga ozodlikdan mahrum etilgandi. Abdulla ijtimoiy tarmoqlarda mamlakatimizda taqiqlangan diniy ekstremistik terroristik mavzulardagi videoroliklarni saqlagan, bilib-bilmay uni tanishlarga tarqatgan uchun jazolangandi. Jazoni ijro etish muassasasida qilmishdan chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, tuzalish yo'liga o'tdi. Prezidentimizning af to'g'risidagi farmonlar bilan muddatdan oldin ozodlikka chiqdi. Ramazon hayiti Abdullaning oila a'zolari, ayniqsa 3 yoshga to'layotgan qizaloq uchun qo'shaloq bayramga aylandi. Doim uyga telefon qilib gaplashganimda uni kichkinagina qizcham bor. Dada, uyga qachon kelasiz? Sog'indim deb aytardi. Prezidentimiz nomlariga chin ko'ngildan pushaymonligimni bildirib, af etish iltimosnomasi yozgandim. Shunga loyiq ko'ribdilar. Endi bundan buyog'iga hayotim davomida shu ota-onamga, oilamga, mahalla ko'yimga, el-yurtga foyda istagan halol mehnat qilib, prezidentimizni mana bu ishonchlarni oqlashlikni o'zim oldimga maqsad qilib oldim. Yuqoridagi farmon bilan respublikamiz bo'yicha af etilgan 100 nafar fuqaroning 6 nafari viloyat vakillaridir. Ularning 3 nafarining jazo muddati qisqartirildi. 3 nafari esa muddatidan oldin ozod etilib, oilalari bag'riga qaytdilar. Ulardan biri Sanjarbek G'oziy 1995-yilda tug'ilgan. O'g'irlik jinoyatini sodir etib, 6 yil 1 oyga ozodlikdan mahrum etilgandi. Qilmishi xato ekanini tushunib yetgan Sanjarbek ham prezidentimiz farmoniga ko'ra ozod etildi. Ayyom oilada qo'shaloq shodiyonaga aylandi. Mushtipar ona esa farzandini bag'rida ko'rganidan xursand bo'lib, shukrona keltirishdan charchamaydi. O'g'lim prezidentimizni aflari bilan chiqib kelganidan nihoyatda xursand bo'ldim. Hallamiz uchastkavoy kelib, mana shunaqa yangilik bor debdilar. O'zim yo'q edim, kelsam nevaralarim shuna dedi, xursand bo'ldim. Mana o'g'lim shu yerga yetib keldi. Xudo xolisa bundan bag'ri to'yladi qilib yaxshilik kunlarni ko'raylik. Af etilganlar o'ylamay qo'yilgan nojo'ya qadam qanchalik yomon oqibatlarga olib kelishini o'z boshlaridan o'tkazdilar. Uzoq muddat oilasidan, farzandlaridan yiroqda afsus nadomat chekdilar.